Kadastr agentligi tomonidan o'zboshimchalik bilan egallangan yer uchastkalari hamda ularda qurilgan binolar va inshootlarga bo'lgan huquqlarni e'tirof etish to'g'risidagi qonun ijrosi yuzasidan amalga oshirilayotgan ishlarni keng jamoatchilikka yetkazish, ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash maqsadida matbuot anjumani tashkil etildi. Matbuot anjumanida xatlov ishlariga 4,5 ming nafar kadastr xodimlari jalb etilganligi ta'kidlanib, ushbu jarayonda nafaqat hujjatsiz obyektlar, balki hujjati mavjud bo'lgan obyektlardagi olib borilgan ishlarga ham to'xtalindi. Ma'lum bir yerga hujjati bor, demak, o'sha qanchadir qismini, qo'shimcha qismini o'zboshimchalik bilan egallab olgan, lekin hech kimga xalaqit qilmaydi. Tabiatga, qo'shnilarga, aholiga, infrastruktura obyektlari o'tgan binolarga ta'sir qilmaydigan holatlarda ularni egalik huquqini e'tirof etish masalasi ko'riladi. Anjumanda ta'kidlanganidek, so'nggi 1 yil davomida o'zboshimchalik bilan egallagan yerlar bo'yicha minglab murojaatlar ko'rib chiqilib, ko'plab fuqarolarning mulk huquqlari qonuniylashtirildi. Shu bilan birga joylarda aholi o'rtasida tushuntirish ishlari olib borilib, xatlov jarayonida zamonaviy raqamli texnologiyalar qo'llanilmoqda. Demak, e'tirof etish ishlari olib borildi. Bugungi kunga agar raqamlarga qaraydigan bo'lsak, respublikadagi 9 million obyektni reja qilib olinganda 934 ming obyektni xatlov qilish, shundan 840 ming obyekt xatlov qilindi va e'tirof tizimiga 380 ming obyekt bugungi kunda yuborildi. Barcha obyektlardan faqatgina qonuni yeri yoki mulkiga bo'lgan huquqi e'tirof etilmaganlari yuborilgan va aytib o'tish kerakki, bugungi kunda e'tirof etilganlarni 20 mingga yaqini ushbu qonunga asosan huquqi e'tirof etilgan obyektlarni faqatgina 1,5 mingginasi huquqi e'tirof etilgan. Bugungi kunda fuqarolarning o'z mulkini qonuniy asosda rasmiylashtirish imkoniyati kengaygani nafaqat iqtisodiy barqarorlik, balki ijtimoiy adolat tamoyilining hayotga tatbiq etilayotganligini ko'rsatadi. Ushbu yer uchastkasi 2018-yil 1-mayga qadar bo'lmaydigan bo'lsa, qurilish bu holatlar salbiy xulosa oladi. Muddatidan boshlab 2021-yil o'sha may holati degan qaror 2009-yil qaysi holatda chiqqan bo'lsa, o'sha holatgacha bo'lgan davrda suratlarni o'rganib chiqamiz. Ushbu suratlar ichida agar qurilish ishi boshlangan yoki qurilish qilgan bo'lsa, bu yer uchastkalariga ijobiy xulosa taqdim qilamiz. Matbuot anjumani ochiq muloqot shaklida o'tib, ishtirokchilar o'zlarini qiziqtirgan savollarga javob oldilar. Qonun ijrosidagi ayrim amaliy masalalar yuzasidan fikrlar almashinildi. Diyora G'aniyeva, Bobur Yo'ldoshev, Abbos O'tbosarov, Zamon informatsion dasturi uchun.